Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube va Telegramda obunachi akalarimiz mana. Biz yangi kavrak videolarni ko'rsatamiz. 2025-yil 18-iyun. Ko'rsat bironta kardon ochib turdi kardon. Qaysini uchsin? Bir ko'rsatib o'taylik. Bizni qiziqib borayotgan obunachilarimizga mana akalar. Kavrakni, donakni holati, balandligi. Ketdik. Yana bironta lubayan och. Yana bironta lubayan och. Qaysini bo'lsa. Mana. Yo bismillah, ya mashalloh mana. Akalar. Mashalloh mana. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham yaxshi videolarni chiqarishda davom etaveramiz biz. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang va bitta like, bitta kommentariy yozib qo'yishni ham unutmang. Yana yangi videolarni ko'rsataveramiz. Mana bizni kavraklar kechki mahal video qilyapmiz. Kun ham kechib qo'ydi. Shuning evaziga hozir ishda bo'ldikda shu video qilyapmiz hozir. Mana meni obunachilarimga kavrakni qiziqib borayotgan akalarimizga biz kavrakni ko'rsatishda davom etishda charchamaymiz. Ko'rsating degan akalarga mana shu hovliga ekilgan kavraklarimiz. Mana bizni kuzatishda davom etasiz akalar. Mana kechki mahal bo'lib qoldi endi. Yaxshi video ko'rinmasligi mumkin. Mana bizni kavraklarimiz. Bironta kavrak ochib ko'rsat. Mana, oh, nima oqib ketgan-ku bu. Mana akalar, ishramiz oqib ketibdi. To'lib oqib ketgan. To'lgandan oqib ketgan bu. Bugun kesilganda bu. Mana akalar.